Jahon tamaddunining eng shoh asari bor bu yerda. Poy kalon toqi o'ziga qaraganni boshini egib qulluq qilishga ko'ndirgan. Dunyoda 7 ta sharif shahar bor. Makka, Madina, Quddus sharif, Mozor sharif, Bag'dod, Damashq va Buxoroy sharif. Buxoro Buyuk ipak yo'lining eng muhim chorrahasida joylashgan. Azaldan bu yerdan ko'plab allomalar yetishib chiqqan va din rivojlangan. Buxoroga sharif, ya'ni sharofatli shahar deb nom berilishi ham shundan. Buxoro azaldan madaniyat maskani bo'lib kelgan. Zero bu yerda yashovchi aholi o'zining moddiy boyliklari bilan ajralib turadi. Shulardan biri Jondor tumanida istiqomat qiluvchi kolleksioner Barot Safarovdir. Tarixiy ashyolarni yig'ish va ularni saqlashga bo'lgan ishtiyoq Barot akada qayerdan tug'ildi? Ushbu xazina boyliklarini yig'ishga qancha vaqt sarflagan hamda ularning bugungi taqdiri haqida ko'rsatuvimiz davomida so'z yuritamiz. Samarqandning Urgutida katta jahon bozori bo'lardi. Katta jahon bozoridan endi men o'zim tadbirkor har xil sotish uchun yuk olib kelishim kerak. Lekin mana shu yerda borganda men yuk uchun olib borgan pulimni hammasiga bitta kitob olganman, bitta kitob ko'tarib kelganman. Bu vaqtda men bir ikki qop narsa olib kelishim kerak edi, lekin faqatgina o'sha ikki qop narsani puliga bitta kitob olib kelganman. Uyga kelgandan keyin ayol masalan bu tovar qani yuklarimiz qani deb so'raganda chara bittagina kitob ko'rsatgan mana shuni olib kelganman deb. Insonni o'zini ishtiyoqi biladi-da. O'sha narsani olmasa, sotib olmasa u butun dunyoni yo'qotib qo'ygan bo'ladi. Men butun dunyoni o'sha bitta kitob o'rnida ko'rganman-da. Ikki qop yukdan ko'ra ham, besh qop yukdan ko'ra ham shu bitta kitob menga afzal bo'lgan, shu kitob qolib ketgan menga hozirgacha saqlanibdi. Dunyo topiladi-ku. Bilim topib bo'lmaydi. Ko'l yozma eski o'zbek yozuvi deymiz, arab yozuvidagi ozroq savodim bo'lganligi uchun o'sha kitob qanaqangi ahamiyatga ega ekanligini, u kitob qachon chop qilingan yoki qaysi xattot qo'li bilan yozilganligini anglab ko'rib bilganligim uchun shu uchun bu narsaga ko'proq qiziqishim bor. Bu narsadan xabardor bo'lganligim uchun ko'proq qiziqaman, shu narsani olib qo'yganman. Diyorimiz azaldan ilm ma'rifat o'chog'i bo'lib kelgan. Bu yurtdan ne alloma zotlar yetishib chiqmagan deysiz. Ular qoldirgan ulkan ilmiy meros garchi turli bosqinlar davrida nobud qilingan, olib ketilgan bo'lsa-da, bizning davrimizgacha yetib kelganlarning adadi hisobga olinganlari ham kishini hayratga soladi. Barot aka yig'gan kolleksiyaning asosiy qismini qo'lyozma va tosh bosma kitoblar, turli xildagi tarixiy hujjatlar va manbalar tashkil etadi. Ular o'zining mavzusi bilan rang-barangdir. Mana bu qo'lyozma asarida 1305-yilda yozilgan. Bu asarda arab mamlakatining jonkuyar fidoyi ayollardan biri Zufnun degan ayol haqida yozilgan. Bu yerda o'sha islom lashkarini boshqargan, islomni himoyasi uchun, mu'min musulmonlarni himoyasi uchun katta jasorat ko'rsatib, qahramonlik ko'rsatgan ayollardan bittasini qissasi bayon qilingan mana bu yerda. Qo'lyozma asarlari dunyoda bitta nusxada bo'ladi. Aynan o'sha xattotni o'zi xuddi shunday asarni yozishida kalimalarni o'rni yoki qatorda farq qilishligi mumkin. Shuning uchun qo'lyozma asarlarimiz, nima deymiz? Dunyoda yagona nusxadagi asarlar. Mana bu tosh bosma nusxadagi asarlarimiz. Mana bu tosh bosma nusxadagi asarlarimiz aynan bir-biriga o'xshash bosma. Ya'ni o'sha mana shu bet qo'lda yozilgan, o'sha maxsus loyga yozilgan teskari harf, keyin bu quritilgan va undan keyin mana shu bitta bet bitta toshda turadi. Mana shunda mana bu Qur'on. Yurtimizdagi savdogarlar ko'pincha bu Qozonda yoki Peterburgda, Leningradda bosmaxonasi bor, qo'lyozma.
o'sha bosma deymiz, buni asosan qo'lda yozilgan, toshda uyib qo'lda yozilganligi uchun bu tosh bosma deyiladi. Bu tipografiya emas. Bunisi qo'l yozmasidir. Bularni aynan nusxasi bor. Lekin mana bu qo'l yozmalarimizda bunda o'xshashi yo'q. Bu shu uchun yagona nusxa deyiladi bu. Dunyoda yagona nusxa deyiladi. Har bir asar dunyodagi yagona nusxa. Mana bu yerda Qur'on mayda harflar bilan yozilgan, chiroyli qilib yozilgan, mana bu yerda qarab turasizmi? Bu o'sha xattotlik san'ati va o'zimizning ajdodlarimizning qanchalik iqtidorli va ularning buyuk inson, olim ekanliklarini mana shu Qur'onni o'zi ham aytib turibdi. Har bir asar o'ziga yarasha uning jozibasi bor. Har bir asar o'sha xattotni ilmiy darajasini va uning xattotlik san'atini namoyish qiladi. Har bir buyum tarixdan gapiradi. Biz bir-birimizni subtil bilan izhor qilib eshitamiz. Lekin san'atga qiziqgan kishi mana shu asarlarga yoki biror qadimiy buyumga qiziqgan bir kishi uni muxlisi shinavandasi deymiz-ku. Xuddi qo'shiqni tinglagandek biz ham uni tinglab bilamiz. Har bir narsa o'zi o'tmishdan bizga so'zlab beradi. Har bir narsa o'tmishdan bizga o'sha bobolarimizni, momolarimizni, hayotlarini, ularni kechirgan kechmishlarini, hammasini xabarini berib beradi. Bu yerda ko'p 100dan oshiq tosh bosma asarlarimiz bor. 100dan oshiq chop qilingan, tipografiya chop qilingan asarlarimiz bor. Ta'kidlash kerak. Bu yerda saqlanayotgan ma'naviy meros ko'plab ilmiy izlanishlar, tadqiqotlar, kitoblar, ma'rifiy loyihalar uchun g'oyat qiziqarli mavzu bo'la oladi. Bu boradagi tadqiqotlarni dengiz tubidan dur terish, igna bilan quduq qazish kabi ulkan mashaqqatlarga qiyoslash mumkin. Astoydil o'rganilsa bir insonning umri ham yetmaydigan bu qo'lyozma va manbalar endilikda butun bashariyatning bebaho mulkiga aylanishi shubhasiz. O'z davrida kitob yaratish oson ish bo'lmagan. Chunki bir kitobni yaratish uchun qanchadan qancha kitobat san'at egalari bo'lgan. Qog'oz res, xattot, naqosh, sahhof, muqovasoz, shulargacha insonlar bitta kitobni yaralishiga ko'p xizmat qilganlar. Hozirgi paytda kitob, masalan, nashr etish muammo bo'lmasdan qoldi. Lekin bizni o'z davrida bizani kitobat san'atimiz shunchalik rivojlanganki, o'sha bir sham yorug'ligida ko'plab mana shu durdona nodir asarlarni o'sha gijjalab harflar bilan ko'chirgan insonlarni hozirgi paytda ismlari hattoki unutilib ketyapti. Ularning san'ati unutilib ketyapti. Shuni inobatga olgan holda o'tgan yili 2022 yil, ya'ni 2 fevralda O'zbekiston Respublikasi prezidentining yana 125-chi qarorlariga asosan qadimiy qo'l yozmalarini tadqiq etish, ularni kataloglashtirish va ularni tizimga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlar chiqarildi. Shunga asosan hozirgi kecha kunduzda bu qo'l yozmalar, tosh bosma asarlarni hammalarini albatta ularni kataloglashtirish, ularni o'sha ta'mir talablarini ta'mirlashtirish, konservatsiya qilish, hozirgi paytda ularni o'sha umrini boqiyligini davom ettirish uchun ko'p o'sha qo'l yozma, nodir qo'l yozmalar saqlanadigan fondlarda, ularda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi yana qoshidagi Abu Rayhon Beruniy nomidagi sharqshunoslik institutini olasizmi? Buxoro davlat qo'riqxonasining fors va arab yozuvidagi qo'riqxonasini olasizmi? Va qolaversa har bir viloyatimizda o'sha qo'l yozma fondlari mavjud. Ana shu yerda bo'lgan qo'l yozma asarlar, tosh bosma asarlarni hozirgi kecha kunduzda ularni saqlash, ularni kataloglashtirish, ularni o'z tadqiqotchisiga yetkazishga ko'pdan-ko'p hozir ishlar olib borilyapti. Bundan tashqari hozirgi o'sha qarorni bir bandida mahalliy xalqni qo'lida bo'lgan qo'l yozma asarlar bo'lsa, qo'l yozma tosh bosmalar bo'lsa, bularni ham olib, agarda o'sha xalqni agar iloji bo'lsa yo shunday hadya yo'yinki pulga bo'lsa hamki shuni sotib olib, o'zimizni fondimizni ko'paytirish, ta'mir talablarini ta'mirlash hozirgi paytda bizlarda dolzarb muammo bo'lib turibdi. Undan tashqari hozirgi paytda prezident tomonidan tashabbuslari bilan
bizni yurtimizda İslom sivilizatsiya markazini tashkil etilishi, bu ham mana shu qo'lyozma asarlarni saqlashga ko'p xizmat qiladigan bir o'sha joylardan biri bo'ldi. Qatan bu shaxsiy kolleksiyada bizlar mutaxassis sifatida taklif etilganmiz. Haqiqatan bizlarga mutaxassis sifatida Samarqand, ya'ni Imom Buxoriy xalqaro ilmiy markazidan nodir qo'lyozmalar fondi mutaxassisi İroda Davurbekova, qolaversa o'zimizni Buxoro davlat muzey qo'riqxonasidan arab va fors qo'lyozmalar fondidan ilmiy xodim, ya'ni Axtam Ahmedovlar taklif etilib, ana shu kolleksiyani bizlar hozir tadqiq etib, bularni ko'rib, kataloglashtirish va qolaversa o'sha qarorga muvofiq bularni jamlash va ularni bo'linib ketganligini bizlarga ya'ni ko'rsatib berish vazifasi yuklangan. Mutaxassislarning fikrlariga qaraganda, agar bu qo'lyozmalarni yaxshilab tahlil qilib ko'riladigan bo'lsa, ularning ko'pi ilmiy asoslarga tayangan, ya'ni fundamental ilmlar, ya'ni chizmalar va yozyot mashqlari hayvonot olami, anatomiyaga doir ekaniga guvoh bo'lishimiz mumkin. Kolleksiyadan o'rin olgan qo'lyozmalar asosan nastaliq xatida, fors, arab va turk tillarida bayon qilingan. Bizni oldingi davrimizdagi o'sha Buxoro amirlari, Buxoro xonlari, hattoki o'shalarning har qaysining o'zining maxsus kutubxonasi bo'lgan, o'zlarining mirzolari bo'lgan, yozib boradigan xatotlari bo'lgan. Hattoki har bir o'sha Buxoro amirining har bir vazirining shaxsiy kutubxonasi bo'lgan. Ular juda ham ilmga tashna insonlar bo'lgan. Ilmparvar bo'lgan, ma'rifatparvar bo'lgan. Shu uchun har bir boy yoki har bir vazir, har bir podsho o'zini shaxsiy kutubxonasida ma'lum xattotlarni yonlab, ularga haqqini, yaxshigina haqqini berib, kitoblar ta'vil qilib olganlar, yozib olganlarda ular. Ko'pincha bizda ko'p kitoblar fors tilida yozilgan va arab tilida kitoblar ham bor. Arab tilidagi qo'lyozma asarlar ko'proq Xorazm vohasida uchraydi. Orada o'sha Zamaxshari hazratlarini o'sha arab tili grammatikasi borasida qoidani o'sha yaratib bergan arablarda arab tili grammatikasining asos solib bergan kishi ularda o'sha tilda yengilliklarni qoidalarni yaratib bergan kishi Zamaxshari. Shuning uchun Zamaxshari davrlarida Xorazm vohasida arab tili ham juda ham rivojlangan. Arab tilidagi kitoblar yozilishi, arab tili qoidalari asosida kitoblarni yozilishi o'sha xattotlar tomonidan juda ham yaxshi rivojlanganligi uchun ular ayrimlari arab tilini bilmagan holatida, lekin arab tilidan o'sha nusxalarni ko'chirishda ancha faollik bilan harakat qilganlar. Shuning uchun Xorazm vohasida arab tilidagi qo'lyozma kitoblar ko'proq uchrab turadi. Bizni Buxoro, Samarqand shaharlari orasida fors tilidagi kitoblar ko'proq va turk tilidagi kitoblar ko'proq uchrab turadi. O'sha haqiqatan ham podsholar, vazirlarimiz yoki o'sha masalan din peshvolari tomonidan madrasalarda qancha kitoblarni o'sha ilmiy darajalarni oshirishlik uchun, talabalarni ilmiy darajasi oshirish uchun darslik kitoblarini ham hatto o'zlarini yonlaridan pul to'lab mana shu nusxalarni ko'chirib madrasalarga hadya qilgan. Haqiqatan qo'lyozma asarlari bu kolleksiyada, ya'ni o'sha Devoni Bidil, Devoni Hofiz, Masliki Muttaqin, Yusuf Zulayho, Muxtasarul Viqoya, Qur'oni Karimning, ya'ni Nashi Buxoriy xatida ko'chirilgan nusxalari va undan tashqari 40dan ortiq, ya'ni nusxalar shu kolleksiyada saqlanyapti. Undan tashqari tosh boshma asarlar bulib shuni xonadonida saqlanib, Jomiyuz Rumuz, Imom Hasan va Husayn qissalari, Marsiya va 30dan ortiq tosh bosma asarlar shu xonadonda saqlanyapti. Ana shularni inobatga olgan holda bugungi kunda bizlar bularni o'sha birinchi navbatda xat
qo'l yozmani o'rganishdan avvalo birinchi navbatda u qo'l yozma qayerda ko'chirilgan va ikkinchisi shu narsaga e'tibor qaratishimiz kerakki, qo'l yozma qanaqa qog'ozda bitilgan. Uchinchisi shu narsaga e'tibor qaratishimiz kerakki, u qo'l yozma qaysi xat turida bitilgan. Va undan keyin uni tilini fors, arab, turkiy tilda ko'chirilganmi? Va undan tashqari bu xatni kim qaysi xatto ko'chirgani va uning sanasi, undan tashqari o'sha yerlarda, ya'ni qog'ozlarni, qog'oz rezlar, undan tashqari xattotlar haqida ma'lumot va undan tashqari bizlar o'shlarning muqovalari qayerlarda tayyorlanganligi haqida bizlar albatta ma'lumot topishga harakat qilamiz mutaxassis sifatida. Buxoroda azaldan ma'rifat yuksak bosqichga ko'tarilgan. Buni ayniqsa kitobat san'ati namunalarda ko'rishimiz mumkin. Tosh bosmalarni ham o'sha vujudga kelishi bizani o'sha 19-asrda bizani yurtlarimizga tosh bosma asarlar kelgan. Shu tosh bosma asarlarni ham o'sha vujudga kelishi, ularni yaratilishida ham albatta o'sha davrlarda, ya'ni xattotlar beqiyos ularni xizmati katta bo'lgan. O'sha davrlarda Buxoroi Sharifda qaysiki paytda, ya'ni islom fotihlari kelib 705-yilda Qutayba ibn Muslim tomonidan Buxoroga kirib kelgandan keyin Movarounnahrda birinchi navbatda tangalarni zarb etish bilan boshlandi. Keyinchalik islom markaziga aylangandan keyin xalqqa, ya'ni Qur'onga bo'lgan ehtiyoj sezildi. Va undan keyin esa Qur'onni ko'chirish birinchi navbatda, ya'ni Buxoroi Sharifda Kufi xatida Mushafi Usmoniydan ko'chirilgan Kufi xatida. Keyinchalik Kufi xatida yozish nihoyatda murakkablashgandan keyin bizlarda, bizlarning yurtlarimizda, ya'ni o'sha Hiroddan kelgan Mir Ali Tabriziy, Sulton Ali Mashhadiylar Buxoroda xattotlik maktabini yaratgandan keyin yangi xatlar turlari kashf etildi. Nashi Buxoriy, undan keyin esa Nashi Buxoriyda ko'plab Qur'onlar ko'chirildi. Undan tashqari o'sha devonlarda, hokimlarda, hukumat idoralarida xati divoniylar bilan ko'chirardi. U xati divoniylar bilan asosan rasmiy hujjatlar, u yerda qarorlar, ya'ni nikohlar, u yerda beriladigan o'sha vaqf mulklari bilan hammasi shu xatlarda ko'chirilgan. Agar e'tibor qaratgan bo'lsangiz, Buxoroi Sharifni o'sha peshtoqlarida me'morchilik san'atida ko'rsatilgan o'sha bitiklarda asosan sulus naqsh sifatida, sulus naqsh sifatida ko'rsatilyapti. Uni atrofida esa geometrik shaklda Kufi xatida bitiklar bitilgan ekan. Chunki sulus va Kufi xatida kamdan kam qo'l yozma asarlarni uchratasiz. Bizani endi yurtimizni o'sha qo'l yozma asarlar bilan faxrlanishi tomoni shundan iboratki, ya'ni o'sha 7-asrda, ya'ni xalifa Usmon tomonidan ko'chirilgan, ya'ni o'sha kishining davrida ko'chirilgan Mushafi Usmoniy bilan hozirgi paytda Toshkentda, ya'ni Mo'y Muborak masjidida u narsa saqlanyapti, madrasasida o'sha yerda bo'lgan Mushafi Usmoniy. Undan tashqari yaqinda 2021-yildan, ya'ni Katta Langar Qur'oni. Katta Langar Qur'onini har qayerda sahifalari bo'lgani uchun bir nechta sahifasi Buxorodan topildi, bir nechta sahifasi buni Toshkentdan topildi, bir nechta sahifasi buni Samarqanddan topilgandan keyin bu qo'l yozma manbalar yana qaytib Fransiyadan Louvre, ya'ni o'sha muzey qo'l yozmalar fondidan kelgan restavrator ta'mirlovchilar tomonidan bu narsalar yana qaytib ta'mirlanib, ya'ni o'z holiga qaytarilib, yana xalq xizmatiga bu narsalar berildi. Undan tashqari, ya'ni o'tgan yili 2022-yilda, ya'ni Arabiston Jidda shahrida bo'lgan Binnalidan bizani o'sha qo'l yozma asarlarimiz, undan qolaversa bizani o'sha islom madaniyati va san'atiga bog'liq bo'lgan bizani o'sha noyob kiyimlarimiz, durdona asarlarimiz, undan tashqari qanchadan qancha xalqlarimiz tomonidan yaratilgan ana shunday madaniy meros narsalarimiz ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Bu yerdagi tarixiy adabiyotlar, ilmiy risolalar, ashyolar, topilmalar shunchalik ko'pki, ularni muzeylashtirish muhim masala bo'lib turibdi. Zero, xalq manfaati va ilm yo'lida bu ma'naviy boyliklar mahalliy xalq uchun foydali, savobli ish hamdir. Hozirgacha yig'ilib kelingan narsa bu kitoblar, bu katta bir boylik. Xalqimizni boyligi. Men bu narsani faqatgina o'zimdan bir narsa qoldirish uchun yig'ganman.
izlaganman. Katta xarajat qilib olib kelganman. Men dehqon bo'lsaydim bir zo'r bog' yaratardim. Mulla Baloddan qolgan mana bog' deydilar. Bir necha yil. Men bog'im mana shu. Men qo'limdan keladigan ish kitob yig'ishlik, kitob to'dalashlik, xalqimizning madaniy meroslarini yig'ishlik bilan shug'ullanganman. Endi bir joy bo'lsa, ma'lum bir joy bo'lsa-ki, bu narsa xalqniki. Meniki emas. Bu xalqniki. Çünkü bundan xalq foydalanishi kerak. Farzandlarimiz foydalanishi kerak. Bu yerda qancha-qancha ilmiy ish qilib bo'ladigan darajadagi kitoblar bor. Qancha-qancha olimlar o'zlarini o'sha ilmiy ishlariga taalluqli bo'lgan kitoblar bor. Qancha-qancha talabalarimizdan ilm olishlari mumkin. Va mana shuni o'zimizni kirilchaga o'g'irimni, lotin alfbosiga o'g'irimni farzandlarimizga yetkazishimiz mumkin. Chunki bu qo'lyozma asar bitta nusxa dedik. Bu bitta nusxada turibdi qo'lyozma asar. Buni ko'paytirishning iloji bor. Kiril alfbosida bor, lotin alfbosida bor, arab yozuvida bo'lishligi ham mumkin va tarjima qilishlik mumkin. Turkiy o'zbek tiliga o'zimizning sof o'zbek tilida masalan turkiy deymiz, mana turkiy tildagi hozirgi bolalarimizga turkiy tilda kitobni o'qib berganda ular bir narsa tushunmaydi. Bu narsani hammasini yig'nab, jamladik bugungi kunda. Endi bir imkoniyat bo'lsaydi-yu, bir alohida bir joy qilib, alohida bir katta bir kutubxona qilib xalqga bersak, xalq foydalanishi mumkin. Talib ilmlar foydalanishi mumkin. Ustoz olimlarimiz kelib ilmiy ish qilishliklari mumkin. Manda 10 mingdan ziyod ortiq kitob bordir. 3000 nusxada kiril alfbosida adabiyotlar bor. 3000 ta nusxa turibdi manda. Jahon adabiyoti bor. O'zbek adabiyoti bor. Rus adabiyotidan bor. Tarix bor. Bir Amir Temur haqida 50 ga yaqin kitob turibdi manda. 50 ga yaqin nusxa turibdi. O'sha Bo'riboyevlar kitoblari bo'lsin. Masalan, Marsel Brionning kitoblari va hokazo. Bir Amir Temurning haqlaridagi o'zi bitta Amir Temurniga taalluqli Temuriylar sulolasiga taalluqli bo'lgan kitob 50 ta nusxa bor. Xalqniki bu. Xalqga yig'dik, xalq uchun yig'dik. Bizdan qoladigani farzandlarimizga, yurtimizga, millatimizga, mamlakatimizga bizdan qoladigan narsa mana shu. Bizni xonadondan mehmon ko'p kelib ketadi. Talabalar keladi, kitob sevarlar bor. Inson o'tgandan keyin amali to'xtaydi. Faqatgina Rasululloh aytganlaridek, uni qilgan amallari uchta amali. Manfaat, xalqqa manfaat yetadigan sadaqa joriya. Kutubxona qurgandir, kimdir ko'prik qurgandir, kasalxona qurgandir. Birinchisi bo'lsa, ikkinchisi u qoldirgan ilm. O'zidan yaxshi shogird qoldirgan yo o'zidan kitob qoldirgan. Mana shu xatolarimizga Rasululloh aytganlarida xuddi to qiyomatgacha uni savob etib turadi. Chunki bundan biz foydalanamiz. Farzandimiz foydalanadi. Bizdan oldin ham foydalangan bundan. Mana shu narsalarni ustida yana ustozlarimiz bir bosh qotirib, o'sha rahbarlarimiz bu kitoblarni tarjima qilishlik, bu kitob ustlarida ilmiy ish qilishlik olim ustozlarimizning ishlari. Bizning ishimiz yig'gan yig'ish edi, biz yig'ib bo'ldik. Yana xudo xolasa yig'ib berishimiz mumkin. Endi shundagi mas'ul xodimlarni, ularni qiladigan ishlari bizga bir sharoitni yaratib bersa, shu narsani chiqarib beramiz xalqqa tayyorlab, undan bemalol farzandlarimiz ham foydalanadi. Faqat bu dunyoga kelib, inson dunyo yig'ib, boylik yig'ib ketishlik emas. Inson bu dunyoga kelgandan keyin o'zidan yaxshi iz qoldirishlik. Men xohlashim mumkin yaxshi mashina minishni. Lekin men xohlamayman. Men yaxshi mashina mingandan ko'ra, yaxshi mashinani minib, yaxshi kiyinib yurishdan ko'ra, yaxshi kitobni olib, sarishta qilib, kelajakka yetkazishni yaxshi ko'raman. Chunki mendan qoladigan shu. Haqiqatan biz hozir ana shu turgan joyimiz, ya'ni bu inson tomonidan tashkil etilgan ana shaxsiy kolleksiyaga e'tibor qaratgan bo'lsangiz, asosan bu yerdan o'sha qo'lyozma asarlardan ko'chirilgan haqiqatan Buxoroda o'z davrida Samarqandda Konigilda ishlab chiqarilgan nihoyatda sifatli qog'ozlarda ko'chirilgan asarlar bor. Qo'lyozma ko'chirilgan asarlarni qog'ozini nomi o'z davrida, ya'ni qog'ozi nimkatoni deydilar yoki qog'ozi abrishimi. Qog'ozi nimkatoni deyishining sababi shundan iboratki, qog'oz yarmi, ya'ni kanob
yarmısı ise paxtadan qilingan. Qog'ozli abrishimi, ya'ni o'sha ipakdan qilingan qog'ozlar, nihoyatda sifatli qog'oz. Qaysiki paytda tarixda ma'lumki 751-yilda Talas vodiysida bo'lgan o'sha musulmonlar va Xitoy orasidagi bo'lgan janglarda o'sha yerda hunarmandlar qo'lga tushgandan keyin asir olingan hunarmandlardan qog'oz ishlab chiqarish siri aniqlandi-yu va Buxoro Samarqandda bu qog'oz ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgandan keyin 350 yil davomida butun Yevropani, butun dunyoni qog'oz sanoati bilan bular ta'minladi. Keyinchalik bu qog'oz sir sanoati, ya'ni nimaga Yevropaga o'rganilgandan keyin, keyinchalik bizani Buxoro va o'sha Samarqand qog'ozlari faqatgina bu qo'lyozmalar uchun yaratilgan. Hozirgi paytda ham bu qo'lyozmalar uchun, kitoblar uchun shu Buxoroda Akmal Muhiddinov degan o'sha bizlarning hunarmandimiz bor, shu Buxoro qadimgi, ya'ni o'sha qog'ozini ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan. Undan tashqari Samarqandda Konigil degan joyda Ma'rufjon Zaripov degan o'sha inson tomonidan hozir o'sha qadimiy o'sha uslubda qog'oz ishlab chiqarilyapti. Va bu yerda qog'ozlardan tashqari bu qog'ozlarning endi umr boqiyligi nimada deganda, qog'ozni asosan tut va uni tarkibiga o'z davrida ohak tosh qo'shilgan, bizada Buxoroda o'sadigan qora shura bor, shulardan qo'shilgan. Buni endi qo'shilishni bu qog'ozga qayrisha qo'shilish sababi har qanaqa o'sha qurt qumursqa uni kemiruvchilar yeb bitkazmasligi uchun. Ikkinchisi, agar kitoblarga e'tibor qaratgan bo'lsangizlar, atrofida ko'p xoshiya joylari qoldirilgan. Bu xoshiya joylarni qoldirishni sababi o'z davrida qaysiki paytda bilasizki, asosan kutubxonalarda o't ketganda kutub o'sha kitoblarni agar atrofi yopilgan bo'lsa, agar havo olmasa kitobni faqat atrofigina yonib bitgandan keyin uni ta'mirlovchi uni atrofini kesib olsa, agar kitobning haqiqiy asl mohiyati qolar ekan. Va undan tashqari Buxoroi Sharifda xattotlik maktabini agar an'analarni olib qarasangiz, agar o'z davrida kitoblarda varaqlarda raqamlash bo'lmagan. Raqamlash bo'lmagani uchun Buxoroda o'sha har bir varaqni oxirida keyingi betga o'tadigan joylariga poygirak degan belgi qo'yilgan. Masalan, 1000 deb tugatildimi shu o'sha joyi, bu betida esa 1000 bilan boshlangan. Shundan bizni xalqimiz bilganki, shuning davomiyligi bu betda ekanligini. Undan tashqari Buxoroi Sharif endi islom markazi bo'lgani uchun kitobga ko'p ehtiyoji bo'lgani uchun birinchi navbatda xattotlar, o'sha Mirza Munshiylar, kotiblar kam bo'lgan va Qur'onga ehtiyoj ko'pligi uchun xattotlar o'sha davrlarda Qur'onni poralab, mayda-mayda porachalarga bo'linib, o'sha porachalarni o'zi har bir nimalarga qori bolalarga, o'sha ilmga ega bo'lishga kelgan talaba yoshlar uchun mo'ljallangan o'sha porachalar ham Buxoroi Sharifda kashf etilgan. Shijoat va ishtiyoq. Barot Safarovning tarixga bo'lgan qiziqishi 30 yil davomida to'plam yaratilishiga asos bo'ldi. Albatta, bu ham insondan katta sabrni talab qiladi. Biz esa keyingi ko'rsatuvimizda bu yerda mavjud boshqa buyumlar haqida so'z yuritamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring.